Yana bir xususiyati, ayollarning baqiroqligi va asabiylashgani holati, ya'ni нервозность holati, bu ularning emotsional holati. Ya'ni emotsional holati deganimda, ular emotsiyalarini to'liq ifoda etolmaydi, ya'ni haqiqiy, rostgo'y hissiyotlarini aytolmaydi. Ko'pincha biz har xil maskalarda yuramiz, mazamiz bo'lmasa ham yoki tanamizda qandaydir og'riqlar bo'lganda yoki biror bitta holatda biz bu holat bilan hech qachon ko'nikishimiz juda qiyin, lekin ustimizda bizning maskamiz kulib turadi. O'zbeklarning gapi bo'yicha, "Og'zi qoning qon bo'lsa ham tuplamagin" degan narsa bor. Bu degani, sen o'z hissiyotlaringni bekitgin, qancha ko'p bekitsang, shuncha yaxshi bo'ladi. Lekin bu holat qachondir yorilib chiqadi yo kasallikka, albatta, bu ko'pincha qon bosimiga olib keladi yoki qandli diabetga olib keladi, chunki biz o'zimiz bilan, o'z o'zimiz bilan haqgo'ylikni yo'qotgan bo'lamiz.